Namus yo'lda sarson, oriyat arzon. Gul deb bilganlarim aslida xazon. Men ham saharlarda tinglayin azon. Bomdod namoziga uyg'oting ona. O'tmishim o'ylasam og'riydi qalbim. Shu ham bir iymondan xabardir. Balkim Robbim rahmatiga to'lgaymi qabrim. Bomdod namoziga uyg'oting ona. Ayblarim beqiyos, savoblarim oz. Illo faqat sizdan kutdim imtiyoz. Yaxshi niyat bilan bering joy namoz. Bomdod namoziga uyg'oting ona. Jannat orzusiga to'ldi osmonim. Allohni sevaman, komil iymonim. Quyosh chiqqunicha chiqmasdan jonim. Bomdod namoziga uyg'oting ona. Bomdod namoziga uyg'oting ota. Hali yuqorida bir gaplashdik-ku. Xo'p, shu aka mana dushanbadan Bomdoddan masjid ochiladi dedingiz. Shunga odamlarni bir xarisroq bo'lishi uchun, ibodatga xarisroq bo'lishi uchun bir rolik qilsak dedingiz. Va bizda deylik g'oyamiz bilan imkoniyatlarimiz to'g'ri kelmadi. Petlicha bittalik qildi. Tasavvuranda o'zi ko'p ham doim ham orzularimiz bilan imkoniyatlarimiz to'g'ri kelmaydi. Mana qancha vaqt masjidlar ochilishini orzu qildik. Lekin o'sha ochilishni Alloh taolo to'sib turdi. Ya'ni kim biz masjidda ibodat qilishimizni to'sdi. Va bugun Alloh taolo yana bizga rahmatini yog'dirib, yana mag'firatini yog'dirib, masjidlarni ochdi. Bu hammasi Alloh taoloning fazlida. Mana qariyb yarim yil davomida biz masjidlardan to'sildik, mahrum bo'ldik. Jamoatdan mahrum bo'ldik. Bir-birimizdan ko'rishdan hali ham mahrummiz. Bir-birimizni bag'rimizga bosishdan mahrummiz. Alloh taolo bizni mahrum qildi. Va buni behikmat emas. Shu karantin sabab juda ko'p insonlarning qalbi ochilganligini ko'rdik. Va bu qalb ochilishi o'ylaymanki, bundan keyin jamoatni yanada ko'proq bo'lishiga xizmat qiladi. Inshaalloh. Bir hadis bor-a, keling shu o'rinda hozir shuni o'qib bersam. Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Muhammad ibn Bashshor Yahyodan, u kishi Ubaydullodan, u kishi Hubayb ibn Abdurrohmandan, u kishi Hafs ibn Osimdan, u kishi Abu Hurayra roziyallohu anhudan, u kishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib aytadi. 7 toifa kishi bor. Alloh ularni soya bo'lmagan kunda, qiyomat kunida o'z soyasida soyalantiradi. Odil imom, Robbining ibodatida o'sgan yigit, qalbi masjidga bog'liq bo'lgan kishi, Alloh yo'lida bir-birini yaxshi ko'rgan jam bo'lgan va ajrashgan ikki kishi, mansabdor va chiroyli ayol bir erkakni talab qilganda, zino qilishga da'vat qilganda, men Allohdan qo'rqaman deb javob bergan kishi, yashirincha sadaqa qilgan kishi, hatto uning chap qo'li, o'ng qo'li infoq qilganligini bilmaydigan kishi, Allohni yakka zikr qilganda ko'zlari namlangan kishi. Qarang, masjidga qalbimiz bog'langanligi o'sha ulug' kunda, soya yo'q kunda Alloh taolo soyalantiradi. Ya'ni o'sha kunda ham mag'firat ko'rsatadi. Bu dunyoda ham ne'matlarni ziyoda qiladi. Mana shu bo'lgan voqealardan o'ylaymanki, mana shu yarim yil davomida to'silgan bo'lsak, endi buni hissasini chiqarishimiz kerak. Oldin ikki mahal borayotgan bo'lsak, biz 5 mahal kelishimiz kerak.
ve şart bu narsa. İnşallah halkımız, dinimiz haris, masjidini, cemaatini, hemen sağıngan, kalpleri hazır entikip durup da, juda sağınış yaptı. Bu bor gap. İnşallah o'ylayman ki masjidler yana to'lib, obod bo'lib, cemaatler bundan da ziyoda bo'lib, duolarni qattiq qilsak, bu balolar ko'tariladi inşallah. Yorqin aka rahmat. Shu suhbatimizga taklif qilganingiz yo'q demaganingiz uchun rahmat. Baraka toping, Alloh rozi bo'lsin. Mana alhamdulillah azon ovozlari ham boshlandi. Sizga rahmat. Suhbatimizga yo'q demasa kelganingiz uchun. Mana qarang, hozir qanday muhit bo'lib turibdi. Masjidning oldidamiz, Allohning baytining oldidamiz. Azon ovozlarini eshityapmiz. Shu kungacha biz azonlarni eshitardik, masjidni ko'rardik, lekin o'sha eshiklardan kira olmasdi. Biz mahrum edik. Lekin hozir ko'pchilik mana shu 17 avgustni bomdotini azon eshitilib va ichkariga jamoat namozi uchun kirishlikni odamlar xuddi hayit bayramini kutayotgandek kutishyapti. Ertaga ertalab bomdotga jamoat bilan xudo xolasa namoz o'qishga biz va biz yaxshi ko'rgan insonlar bilan birgalikda kelish, bir-birimiz o'sha namozlarni tabriklab, Allohga duolar qilish, yurtimiz, xalqimiz uchun haligi yaxshi niyatlar qilish sizga ham, bizga ham nasib qilsin. Amin. Yana bir bor sizga tashakkur, rahmat. Endi namozga ketdik. Rahmat. Jannat orzusiga to'ldi osmonim. Allohni sevaman, komil iymonim. Quyosh chiqquncha chiqmasdan jonim. Bomdod namoziga uyg'oting ona. Bomdod namoziga uyg'oting ota.